Ahmoqlarga, tentaklarga nasihat qilaman, gap tushuntiraman deb ham ko'p odam kuyunadi-da, lekin aslida johil. Unga ham Sa'diy bir Gulistonda bir narsani keltiradilar. Hindistonning o'rmonida bir qurt bo'lar ekan, chug'ga o'xshab yaltir yaltir qilib turar ekan. Uni bilmagan odam chug' deb o'ylar ekan. Lekin u qurt. Maymunlar ham haligi chug' deb qurtni ushlab ustiga yog'ochlarni, xodalarni qo'yishib pudashaveribdi, gulxan qilamiz deb. Tepada buni ko'rib turgan dono to'tiqush, "Oy maymunlar, bu qurt, bu chug' emas" desa, bordi pudashaveribdi. "Oy bu qurt, bu chug' emas" desa ham ishonmasin. Pastga tushib tushuntiring, ovora bo'lib ketishdi deb pastga tushganda maymunlar to'tiqushni o'ldirib qo'yishdi. Ahmoqlarga bir narsani tushuntiring desangiz, aqli olmaydi. Sizga dushman ham bo'lib qoladi. Bir zarar yetkazishni niyatini ham qiladi. Ilohim Parvardigor hammamizni rushdi hidoyatda qilsin.